Asadilla, gruppa безопасности nima uchun qo'yiladi? Gruppa безопасность bu samodiyni katta yo'l bo'lgani uchun importni katta yo'llarda hammasida hop manometr bo'ladi, ikkiga qog'oz qaralgan rabakat o'zida alohida bo'ladi. Ikkiga davlat pускatib o'zida alohida bo'ladi. Samodiyni katta yo'li shuning uchun. Mana ko'ryapsizlarmi? Samodiyni katta yo'lga ham mana shunaqa gruppa безопасностьni qo'yish kerak. Chunki sistema plasmas turbada ishlangan. Lekin gruppa безопасность qo'yganda ham e'tibor berib qo'yish kerak edi. Bu onasini emsin, mana bu yerga kran qo'yib qo'yibdi yo. Bor-ku, bu katta yo'l portlab ketsin deganmi? Davleniyani ko'rsataman-da hozir. Davleniya mana o'sha to'rga qarab ketyapti. 3 dan oshib ketgan. Bu suv qo'yib yuborgan, shuning uchun o'rniga mana shunaqa kran qo'yib qo'yilgan. O'zi bu qo'yish bunaqa mumkin emas. Buni o'rniga o'sha avtomatik давление пускатель deydi. Ya'ni soldatskiy kran yo bo'lmasa 3 barli peridon deyiladi, yana mana shu narsa qo'yilish kerak. Bu hozir olib tashalgan, o'rniga kran qo'yib qo'yilgan.